Assalomu alaykum, azizlar. Mana navbatdagi velosipedimiz tayyor bo'lib bitib chiqdi, sotuvga tayyor holatda. Kimga shunaqangi velosipedlar zarur bo'lsa, bizga murojaat qilaverasiz. Telefon nomerimiz 95 091 61 60. Manzil Marg'ilon shahar, O'qchi 4 ko'chada joylashgan. Endi qisqacha tanishtiruvimiz, bu velosipedni tanishtiramiz. MSU brendiga qarashli velosiped, alyumin ramada, vilka, amortizator, покрышка lar original, setkasi bor oldida, yettita скорость li, piramida qasqonda. Mana вынос holati, rul holati, mana bu apparati SRAM yettitalik, bemalol tekshirib ko'rilaveradi. Velosipedimiz a'lo darajada. Mana краска родной, MSU. Holati zo'r, bemalol murojaat qilaverasizlar. Narxini ham aytib o'taylik, doim xayoldan ko'tarib qolyapti, buning uchun uzr so'raymiz. 3 200 000 baholadik, yana savdolashish bor, savdolashib olinaveradi. Bemalol kelib ko'rib, minib ko'rib, u yoq bu yoqqa minib ko'rib, savdolashib olinaveradi. Doim xizmatdamiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Siz xohlagan hamma turidan bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.